Qaysi biriga bo'ldi, Hoji tog'a? Oldinglarmi? Gap oldi. Mana shular. Qanchaga? 150 ga. 3 million 150. Qiziqyapti bu bola. Bitta bering. Bormi? Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Bozor Abzor kanalining obunachilari. Biz bugun Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston payshanba qo'y bozoridan, xudo xohlasa, sizlar uchun, hurmatli akalar, qo'chqor va sug'uliq narx-navolarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Obunachilar, video bilan layk bosib qo'yasizlar. Adashmasam, baraka to'kiling. Qancha bo'ldi aka bular? 6,5 bersangiz bo'ladi. Akalar, soatlar endi bo'lyapti ekan. Bugun hafta kuniga 12 iyun payshanba. Har payshanba bu yerda qo'y bozori bo'ladi. Hurmatli akalar, narx-navolarda qolgan bozordan solishtirasizlar. Obuna bo'lmaganlar обязательно obuna bo'lib qo'ying. O'ng tarafda obuna bo'lish tugmasi bor. Shuni birdan ezib siz bizga obuna bo'lib qo'yasiz. Yangidan yangi videolarimizni kuzatib borasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha puldan qo'chqorlar? 10 milliondan kami bor. Baquvvat, so'yadigan qo'chqorlar. 10 milliondan kami. Sog'liqlari bo'ldimi aka, savdosi? 8 dan. 8 dan berilmabdi akalar, 8 dan sozlari bo'lgan berilmagan. Qiziqqanga nomer yo'qmi? Bozoringiz bersin. Akalar, savdo bo'lyapti. Qancha berishdi akam? Bering, aka. 6 million. 6 million. 6 millionga berilmayapti shu qo'chqor. Kasal deb chiqaring. 6 million. Bozorni bersin. 6 millionga bermayapti. Qo'chqorlar qanchadan? Assalomu alaykum. Yorasi 7 dan deyapmiz. 7 dan kami bor. 7 milliondan kami bor qo'chqorlar. Yoshlari qanaqa bularni? To'rttadan, ikkitadan, har xil. Ikkita, to'rtta, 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 to'rt ish. To'rt ish qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. So'ysa ham bo'ladi, baqsa ham bo'ladi. Qiziqqan obunachilarga nomer bormi? 91. 91lik 602. 602 77. 77 17 raqamlariga aloqaga chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Bunda yoshlari bormi, yo'qmi uyda? Bor, aka. Bor a? Bo'ladi, ha. Assortiment bor. Telefon qilaverasizlar. Baraka bo'ldimikin, ha? Baraka bo'ldimi aka? Hatta ham o'zini. Mayda qo'chqorlarni terib qo'yibdi ekanmiz, ushlab turibdi. Savdo bo'lyapti qasimgadir. Qasimga qancha beryapti aka? 53 dan hammasiga. 5 million 300 dan hammasiga savdolari bo'lyapti, berilmayapti akalar. Kilolari 80 dan balandroq. 85 lari ham bor, 90 lar ham bo'lsa kerak. 15 ming bersam bo'ladi. 5 million 300 dan 5 million 300 dan bermayapsizlar. Yana bormi buni tagi? 5 million 300 dan berilmayapti. Tagi yo'q ekan, boshqa yo'q ekan. Bozorni bersin. Hurmatli obunachilar, keling, qo'zilarga o'tamiz, qo'zilarga. Qo'zilar qanchadan ekan aka? Qo'zlarga 3 million 200 dan kam bor, keladi. 3 million 200 dan kami bor. Siz optimchisiz. Uyda yana bormi, yo'qmi? Bor. Eshik qayda? Namanganda. Namanganda akalar. Endi bilasizlar, u yerda optimchi akalarimiz ko'p. Uyga borib tanlab olib kelsa, bitta kerak, ikkita kerak, aka. Bo'ladi aka. Nomer aytib qo'ying. 91. 91lik 281. 281 19. 19 99. 99 raqamlar aloqaga chiqarasizlar. Akamiz uyda ko'p ekan, borib tanlab olasizlar. Andijon asakasi sotgani kelibdi. Uyda rosa ko'p deyapti. Boring, ko'ring. Sizda uyda ko'p a? Bor aka, davom bor. Davomi bor. Bozoringiz bersin. Qo'chqorlar bugun ko'p chiqqan bozorga. So'yani olayman, shu joyi ham badani. So'ygani mana. So'rashyapmiz. 6 million kami bor deyapmiz. So'ygani. Mana savdosi bo'lyapti. Qaysi qo'shqor savdo bo'lyapti? Qancha? 10 million 100 ming. Bunun bilan nachigidek, ya? Kilolari 85-90 atrofida bo'lsa kerak. Savdolar bo'lyapti. Lekin berilgani yo'q akalar. Bozorni bersin. Qancha berishyapti aka? Aka 10 million 500 ming beryapti. 10 million 500. Borga so'ra 10 million 500 bor. 10 million 500. Kilolar 85 chiqib qoladimi? 85 dan. 85 dan chiqib qoladimi kilolar yo'q? Biladimi yo'q? 85 85 kilo atrofi. Ha? 85 atrofida. 10 million 500 erishuvdim ertalab. 85 plus bo'lsa kerak. Eti yaxshi ekan. Bozorni bersin. Baraka bo'ldimi aka bular? 28. Baraka bo'ldi. Qo'chqor? Akalar Qo'chqor Arashan 2 million 800 mingga baraka bo'pti. Yaxshi. 2 million 800 Arashan Qo'chqorni. Olish opta akamiz boqqani. So'g'liqmikin bular? Qo'chqor ekan bular. Yo'q, Arashan. Arashan. Qo'chqormi aka bular? Qo'chqor ekan, ha? Arashan Qo'chqorlar. Akam Arashan Qo'chqor nechi puldan? Qaysi biri aka? Assalomu alaykum. Mana shu bir xil ekan-u. 6 milliondan aka. 6 million kami bor. Ha. Necha oylik bular? 4 oylik aka. 4 oylik Arashan Qo'chqorlar akalar, 4 oylik. 6 dan kami bor. Aka Qo'chqorlar fonga qo'yib qo'yamiz. Qiziqqaniga nomer aytib qo'ying. 94lik. 94lik 384 384 05 34. 05 34. Akalar 6 milliondan kam bor deyapti. Savdolashasizlar. Arashan zotlik qo'zi qo'chqorlar. Og'ayni, yaxshilar. Bo'ldi, bo'ldi. Qaysi biriga bo'ldi Hoji tog'a? Oldinglarmi? Gap oldi. Mana shularni. Qanchaga? 150 ga. 3 million 150. Qiziqyapti bu bola. Bitta bering. Bormi? Bolasi sog'liq ekanmi? Ha, sog'liq. 3 million 150. Akalar yaxshi bo'pti. Birinchi tug'ishi. Ukamiz mana qo'ydi. Yaxshi bo'ldi, mashalloh. Qancha bo'ldi aka bu? Akam qancha bo'ldi? 28. 28. 28. Arashan Qo'chqor. Mana ko'pdi. Hozir ham zo'r. Qo'chqor sog'liqmi? Qo'chqor. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Qo'chqor akalar. Nech puldan akam bular? 3,5 dan kami bor. 3,5 dan kami bor. Hurmatli obunachilar, 3,5 dan kami bor. Qo'chqorlar, qo'zi qo'chqorlar. 3, 6, 8 ekan, ha? Bu sotilgan. Sotilganmi? Ushlab turing. Siz sotdingizmi yo botanikimi? O'zim sotdim o'zim. Qanchadan berib yubordingiz? 1,5 dan to'rttasini berdim. Ikkitani boshqasi olib ketdi, ikkitani aka. 31,5 dan to'rttasini beribdi. Bular ham ana shunaqa chiqaveradimi? Bular ham ana shunaqa chiqaveradimi? 32 dan beraveramiz. Uyda yana 10 ta bor. Uyda yana 10 ta bor. Eshik qayda? Городской больница svetofordan to'g'ri kirganda naql. Borib tanlab olaverasizlar. Mayda 6 ta qoldi. Qiziqqaniga nomer ayt. 90. 90lik. 544 544 44 75 75. 75 75 raqamlarga aloqaga chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Bozor obzori chiqamiz. Assalomu alaykum. Bozor obzori. Buni oyog'i yana bo'lgan ekan buni. Oyog'i yana bo'lgan uka buni. Oyog'i o'zi shunaqami? Qancha berishdi bunga? Tug'ma shunaqa qo'chqor 3,5 million berishyapti ekan. Tug'ma ekanda. Akalar savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti hozir? Qaysi savdo bo'lyapti? Qaysinga? 7,5 million. Akalar 5 degan ha? Beshta, bitta bolasi. 22,5. Ikkita bola, bitta so'roq. Ikkita bola, bitta so'liq. 22,5 million savdo bo'lyapti. Hammasiga. Lekin bilgan yo'q. Go'sht deyapti. Go'sht sen beraman deyapti. 22,5 million. Siz qancha kirdi-ku? Menikimi? Meniki 12 millionga kirdi. Ikkovi. 12 millionga berilmabdi qo'chqorlar. Qiziqqaniga nomer ayting. Bormi telefon nomer? Ayting. 93lik 080 84 44 raqamlarga aloqaga chiqaramiz. Hurmatli obunachilar. Mana shu qo'chqorlar. Bo'ri savdosi bo'lyapti, lekin berilgani yo'q. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? 3 million. 3 million. 3 million. Ketdi mana. O'zi qo'chqor. 3 million 100 bo'pti akalar. 3 million emas, 3 million 100 ga ketyapti.